مازد کم گرمدیم نمه مازد کم گرمدیم دیم من کسیم اترگن اگر بیقه چیخ دیدم کس بنا اترگده قرگیم قرگیم کچه اگر چکم گپرشتم تنشیم اگر شندیم اگر اوزم گپرشتم او بنا چندر بیاریم نمه خب اترگیم چندیم اترگیم چندیم احمق نمه دیدیم احمق دیدم نمه باز گوزی که گرسد قویمان از باید خالی خاچین زرینه یور کتی دیگم باز گرسد قویمان از باید نمه گفت اشتیم نمه گفت اشتیم دولیمان زرینه بیخون یعنی این برسم باز سلطت برین دونه مخی یعنی از خاصر میریسه چکرم باری چکرم گرسد داشت کل نالی میریسه چکر سیس همه سمه شوند جواب بود بزر بزدم و تبسینم همه سجای خب زرینه شونچه پلو واقعیندن گرم اینگه برمیسم این دمی اترمیم هم عجب بکت پول بلن اوزی سوشلب ترسم هم کوزی سوشلب ترار میم هم بردیس من کوزی سوشلب ترارینم یه بخی جانم یوریلر İşten CS'den çıkmadı mı? Yok yok yok. Yür işini yap. Yür. Hemeye kadar. Pasport bilen bileti aldılar iyi mi? Aldım yine aldım. Yine aeroportta kalp kemiği değil mi? Aldım. Dedesi. Ben sizi şuna kadar yakışık olamam. O barma geniz bitti şu Paris kagendi de. Baktı. Hatice Han. Oh Hatice Han. Lebey. Nonuçta teyir. Rahmet. Biz samolyotda nonushta qilamiz. Siz Zarinani uyg'oting. Kecha bizni aeroportda kuzatib qo'yaman degandi. Zarina kecha kelmagandi. Nima kelmaydi? Qayerda yuribdi? Boring tez qo'ng'iroq qiling. Xo'p. To'xtang. Yaxshi o'zim qo'ng'iroq qila qolaman. Qol, telefoning jiringlab yotdi. Tura qol. Oy, xola sizmidingiz? Tura qol. Narkiz qani? O'qishga ketdi. Men ham ishga borishim kerak. Tura qol deysiz. Alo. Alo, Zarina? Ha, dada. Qayerda yuribsan, qizim? Kecha o'rtog'im bilan ertalabgacha dars qilib uxlay olmadik. Senga aytganman u qizim kitobni kamroq o'qing. Ko'zing ro'shan tortmay qoladi deb. O'qituvchiga o'zim aytib qo'yaman. Hammasini silliq qilib qo'yamiz. Tushundingmi? Ha, biz aeroportga kuzatib qo'yaman degandingiz. Nada, taksi chaqira qoling. Shunday qo'ng'iroq qilsangiz mendan oldin yetib boradi. Xo'p bo'ladi ona qizim, xo'p. Siz aytganingiz aytgan, xo'p, xo'p. Bo'ldi. Nima dedi? Taksida ketarkanmiz o'zimiz. Voy, qani olinchi. Yur bo'l. Yuring. O'tiringlar. Shoshmasdan ketaveringlar. Baribir kech qolgansizlar. Hech bu hazilingiz qolmadi-qolmadi-da. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Mayli. Yaxshi boringlar. Rahmat, domlajon. To'rt ham bo'lardi. O'sha restoran o'zingiznikimidi? Ha. Ha, aytgancha, kenaymlar yaxshi o'tirishibdimi o'sha kuni? Yoqibdimi restoran? Mazza qilib o'tirishibdi, dildan yayrab. Xursandman. Mayli domla, sizni vaqtingiz zomay. U bu xizmatlar bo'lsa? Albatta, albatta. Lekin hafta mobaynida darslarda ko'rinib turing. Xo'p, domla. Yana menga gap tegizib qo'ymang. Xo'p. Rahmat, domla. Sog' bo'ling. Kiring. Assalomu alaykum, domla. Mumkinmi? Yana keldingizmi ashurib? Ha, domla, iltimos. Menga yana bir imkon bersangiz. Oyim kasal edilar. Shunga dori darmonga pul topaman deb bir necha darsni qoldirishga majbur bo'ldim.
Men bilmayman. Sizning hujjatlaringizni rahbariyatga taqdim etdik. Endi kelasi yil kelib o'qiysizda. Domla, iltimos. Ey, tezroq chiqib keting. Kechirasiz. Fazliddin, shu dorilarni ichsang, hammasi o'tib ketadi, tushundingmi? Oying aytganlarini qilib yur. Qizim, mana shu yerlarim juda ham og'riyapti-da. Bilasizmi? Men o'sha aytgan dorilarni ichsangiz, ham aytganlarimni qilsangiz, o'tib ketadi. Kasalingiz unaqa og'ir emas. Bo'pti, rahmat. Endi mana buni olib qo'yasan qizim. Voy, voy. Yo'q. Hop degin qizim. Iltimos qilaman. Qo'l haqqi. Xolajon, xaroy davlatdan qo'l haqqini sanab olamiz. Xavotir olmang, rahmat. Menga qara. Kamera-pamering ham yo'q ekan. Hop degin qizim. Xolajon, tepada eng katta kamera hammasini ko'rib turibdi. Voy. Menga qara. Qizim, labbay. Isming nima seni? Zuhra. Zuhra. Men o'g'limga qiz qidirib yuruvdim. Sen menga juda ham yoqib qolding. Uy manzilini ber. Sochilikka boraman, qizim. O qiz yigiti bor, xola. Voy. Kim ekan o'sha sen aytgan yigit? Menda. Shunga tegmoqchimisan, qizim? A? Menga qara. Shu bolaga tegmoqchimisan? O bola, sen o'zi kimsan? Doktormisan? Ular aravada kasallarni tashidilar. Voy, kim bo'ldi aravakash ekan? Ey. Nima yozyapsan? Voy, uy manzilini menga yozib beryapti, alam qilsin. Jim turib turpas. Menga qizim, o'g'limni ko'rsang, shunaqa chiroyli, kelishgan, voy sport bilan shug'ullanadi. Uni ustiga Captiva'si bor. Mana shundoq gavdalari. Shunaqa chiroyli o'g'lim. Ola, men ham o'zimni onam uchun dunyodagi eng chiroyli yigitman. Men uchun ham. Voy toba. Jaju, tur o'g'lim, ketdik. Mayli, aytganlarim esingdan chiqmasin. Jahlingiz chiqdimi? Yoki xolani o'g'lidan rashk qildingizmi? Agar uzunroq xalat kiyganingda umuman rashk qilmasdim. O'zimi xalatim emas, majbur bo'ldim. Dugonamning xalati. O'zimikiga dori to'kilib ketdi. Qurisin kiyib olaman. Faqat jahlingiz chiqmasin. Unda kiyimlaring quriguncha ko'chaga umuman chiqma. Og'ir kasal kelsa-chi? O'sha kasal o'lsa ham chiqma. Odam o'lsa ham ornomus o'lmasin. Xo'p. Xola uyingizdagilar yordam berishmadimi? Ey bolam, uydagilarni hammasi qarib qartayib qolgan, o'zlariga yordam kerak. Agar xabarlar bo'lmasa, ayting, men qo'ng'iroq qilib chaqirib beraman. Qariyalar uyidanman bolam. O'g'limni raqami hatto esimda ham yo'q. O'g'lingiz bo'lsa, qariyalar uyida nima qilyapsiz? Nima sen o'zingcha? Bu yerda faqat farzandi yo'qlar yashaydi deb o'ylaysanmi? Hammasini farzandi bor. Faqat ular boyvuchcha. Ketdik. Payne ishlayaptimi? Ishlayapti. Pul tashavoring. Rahmat. Sog' bo'ling. Men sizga o'qiz kim deyapman? Hech kim, shunchaki tanishim. O'sha tanishingiz bilan yuravering. Meni tinch qo'ying, xo'pmi? Senga to'g'risini aytaymi o'sha qiz kimligini? Ayting. Men ataylab seni rashkini keltirish uchun o'sha qizga qo'ng'iroq qildim. Meni qanchalik yaxshi ko'rishingni bilmoqchi edim.
Yana alda yapsız. Aa, yaraşıptı mı canım kim? Menge senden başka hiç kim kereymez, çün yapsan mı? Çünkü üylenedigen kızım, beni kançayla yaş görüşünü bilmokçiydim. Çün deyim mende? Ben seni ondan amortu yaş görmem, uzun mu canım? Bugün keç kuran vaktin kanaka. Nega? Bilmadım, bugün kessa yaşı olsa, bu joyga bor ovqatlanarmiz. Ha. Ha. Ki yarashamiz? Yarash yarashmi? Miris, miris, miris. Bo'lishini diriş. Sen yaxshi ko'raman. Ketdingmi? Ketdik. Ketdik. Ketdingmi? Jam, qarab turarsan. Men. Haydi. Canım, uyuyunda rastlayan hiç kim yok mu? Ay, bunca korkasız, hiç kim yok dedim o. Karaya uçmadık, uçurup alırsan. Hayırdır, şehirde mi? Hı, ikinci kavat. Ha, ikinci kavat da. Yürüyün. Kırın. Canım, rastlayan hiç kim yok mu? Na, bunca korkasız, hiç kim yok dedim o. Nakılıydı, karkaldı. Vay. İyi. Geldi mi kızım? Telefoning uchun xavotir oldim. Siz uydamidingiz, Xadicha opa? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz xavotir olmay uxlayvering. Bu yigit kim? Ishingiz bo'lmasin. Uyda hech kim yo'q degandingku. Hech kim yo'q shundoq ham. Bular bor yo'g'i bir xizmatkor. Ha. Bo'lam. Bu ishlaringiz o'zbekchilikka to'g'ri kelmaydi. Boring, uyingizga keting. Sizin nima ishingiz bor? Yomon ish qilayotganimiz yo'q-ku, ko'cha qo'yda boshqalarga o'xshab. Shunday gaplashib o'tiramiz. Qolaversa ular menga uylanmoqchi, to'g'rimi Ozod aka? Ota-onangga nima deyman? Qola. Siz indamasangiz, hech kim bilmaydi. A bir qo'shmachilik qilsiz qipsizda. Nima? Uyatsiz. Sen esa uyga kir. Ket, yo'qol. Ketaman. Ketaman. Nima, buni qo'liga zanjir boylab tangada sudrab olib keldimmi? O'zini eplab oling bunisi. Ozod aka, sen uyga kir. Bor, uxla. Sizga nima farqi bor? A? Bola, seni u yosh bolaligingdan foydalanmoqchi. Aldanib qolma. Sizning nima ishingiz bor? Nima ishingiz bor? O'zingiz bola tug'ib olib keyin xo'jayinlik qiling. Men uni sevaman. Agar o'zingizni bolangiz bo'lganda bunaqa qilmasdingiz. Bu nima deganing, qizim? To'g'ri-da. Bolangiz yo'qligiga alamzadasiz. Meni baxtimni buzib, xursandmisiz? A? Sizga shuncha yedirib ichirganimizga shuma rahmatingiz. Non ko'ra ayol ekansiz. To'g'ri. Men yolg'izman. Agar meni bolamni mashina urib ketmaganida, balki men hozirgi ahvolga tushmagan bo'lar edim. Afsus. Peshonam sho'r ekan. Odam yolg'izlikka ko'nikadi. Lekin xo'rlikka chidab bo'lmaydi. Mayli. Bergan non tuzingga rozi bo'l qizim. Telefonni tashlab keting.
Oyim sovg'a qilgandilar-u. Ha xola. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Rahmat bolam. O'zing yaxshimisan? Sog'-salomatmisan bolam? Shukr, rahmat. Yaxshiman. Xola, agar zeriksiz, u bu narsa kerak bo'lib qolsa, bemalol aytavering bexijolat. Xo'p. Xo'p, xola. Bolam? Hm? To'xta. Oyog'im og'riyapti, bola jonim. Tashqariga chiqa olmayman. Doktorlar mana bu dorini yozib bergan edi. Shuni dorixonadan olib kelib berjon bolam. Xo'p, xo'p. Hozir mana. Birgina iloyi baraka topgan bolam. Aylanay senmi? Xo'p, xolajon, hozir olib kelaman. Bolam? Ana u agar haliga pul ortib qolsa, ikki sig shashli ola qaytgan jon bolam. Xo'p bo'ladi, xola. Singlim, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana bu dorilarni hisoblab bering. Necha pul bo'lar ekan? Hozir. 195 ming. Bering. Yo'g'i. Shunaqa qimmat bo'lib ketadimi? Olayotgan dorizi mana bunisi qimmat, lekin buni olmasangiz boshqalarini ta'sir bo'lmaydi. Bir kunligini hisoblayinchi hammasini. Xo'p. 87 ming. Olasizmi? ming dedingizmi? Kechirasiz. Boshqa kuni kelarman. Pulim sal kamroq edi. Mayli, hechqisi yo'q. Ben bunu pulunu koru veriyorum. İsmi rakam ikki. İki zon miyim? İki zon miyim? Olası mı? Mayli, hop. Kelin aka, assalomu alaykum. Shashlik beraymi, tayyori bor. Qanchadan? Donasi 3,5 ming. İkkita qiyma qo'ying. Xo'p bo'ladi. Non chi aka? Non bitta yetadi. Xo'p aka, 5 daqiqada tayyor qilib beraman. Xo'p. Rahmat bolam. Ke o'zing ham ye? Yo, mayli. Boyaga ovqatlangandim. Pul yetdimi ish qilib bolam? Ha? Yetdi. Ortib ham qoldi. Mana xolajon. Yo'q, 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 yo'q. O'zingga, o'zingga kerak emas. Biron nima olib yeysa. Yo'q, yo'q, xolajon, olib qo'ying. Dori-darmon olasiz. O'zingizga kerak bo'ladi. Xola, siz bemalol yeyavering. Yoqimli ishlaha. Men bora qolay, ishlarim bor edi. Rahmat, bolam. Bo'sh vaqtingda kelib tur. Xo'p. Bo'pti, xola. Rahmat, bolam. Omon bo'l. Xo'p, sog' bo'ling. Kim bu qiz Ozod aka? Senga nima? Tushunmadim. Nimalar bo'lyapti o'zi? Men uylanadigan qizlariman bularni. Ey, bo'lmagan gap bilan gapirmasang-chi. Qanaqa oladigan qizi? Men keta qolay, ortiqcha emas shekilli. O'tir dedim. Bor, yo'qol, ket. Bo'tes. Qah ketasan. Bu qiz chaq ketmaydi. Bitta narsani bilib qo'y.
Men sizga uylanmoqchiman. Men ortiqcha bezovta qilmagin. Nima? Tushundingmi? Menchi? Qaysi ahmoq yurgan qizga uylanadi? A, men bilan ham yuribsiz-ku. Yuribman, to'g'ri. Lekin sen bilan niyatim jiddiy. Yo, qo'lim bir martadek qizdimi senga? Yo'q. Men qara. Bu yerdan ket. Meni tinch qo'y. Ijara pulini ham hammasini to'layman. Joyini ham tashab chiq. Faqat meni sevgan qizim bilan baxtli bo'lishimga to'sqinlik qilma. Seni xarakteringga umuman chidolmayman, bilasanmi? Bor ketgin iltimos. Bor ket. Bor. Shunaqami hali? Ket dedim. Sessiz bir mecra, şimdi hayat sen giderken. Soğuktan da soğuk, dondu yüreğim, durdu yaşam. Savaş sonrası gibi, kalbimin içi kan ve revan. Büyür git gide inan, yokluğun azap yeryüzünde. Günahlarımla boyanmış bir hayat var kalan geriye. Gözyaşlarıyla yazılmış her satır sözlerimde. Direniyorum acılarına yine dünya. Yalanmış aşklarında inadına yaşıyorum ama sorma. Kıyamet ortasında direniyorum acılarına yine dünya. Bulan yoshidagi har beshta qizning bittasi yo dori ichadi yoki tomirini kesadi. Hammasining sababi bitta. Yigit tufayli. Hozir ahvoli yaxshimi? Yaxshi. Uydagilarga xabar beramiz desa, telefoni ham qulflangan ekan. Unda o'zingiz kelgandan keyin bizga xabar bering. Albatta yetib kelamiz. Xo'p. Zarina, keling dorizni ichib oling. Agar xohlasangiz, o'zim ichirib qo'yaman. Keling. Bekorga ichirib qo'ymayotgandirsan. Katta lechinan Sobirov, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Mayli. Sizni ortiqcha qiynamaymiz. Qo'lingizni kesishga kim majbur qildi? Va u inson kimligini bizga aytsangiz, kifoya. Qolgan ishni bizga qo'yib bera qoling. Sizga ish qolmadi. Uni xudoga soldim. Menga qarang, singlim. Siz bir o'limdan qoldingiz. Shundan xabaringiz bormi? Yaxshiyam, baxtingizga mana bu qiz bor ekan. Bo'lmasa savol-javobni hozir biz bilan bu yerda emas, boshqa joyda qilgan bo'lardingiz. Peshonasi yarqiragan qiz ekan. Singlim, sizni ko'rsatmalaringiz kerak. Bizni ham ortiqcha bu yerda o'tirishga vaqtimiz yo'q. Vaqtingiz bo'lmasa ketavering.
qiz bolani majburlab og'zidan gap oladigan qonun buzar emasdirsiz har holda. Menimcha narkozi hali ham tarqamagan shekilli. Mayli unda, o'zingizga kelib oling, yana kelamiz. Yo'lda ketayotganda yiqilib tushibdi. Yerda lez vayotgan ekan. Shu kesib olibdi deb ishni yo'fara beringlar. Singlim, siz u paytda mashinada bo'lgansiz. Men gapimda qattiq turvasam-chi? Mayli bo'lmasa, keyingi safar kelgunimizcha ishonarli bahona topib qo'ying. Ketdik. Mayli, xayr. Salomat bo'ling. Mana ol. Suv olib kelganing uchun katta rahmat. Bu nima qilganingiz? Meni qutqarib qo'yganing uchun xizmat haqing. Hayotingizni pul uchun saqlab qolmadim. Bu meni burchim. Boshqa inson bo'lganida ham shu ishni qilgan bo'lardim. Agar kam bo'lsa ayt, yana qo'shaman. Mana bu dorilarni ichib olarsiz. Nega yig'ilyapsan? Mana buni ipini ko'rmaysizmi? Yechilib ketganini qarang shu paytda. Bolam, tuzalib qoldingizmi o'zingiz? Yaxshi. Bolam, mana bu qog'ozni olgin. Doriz yana tugadimi? Yo'q. Farxona nomerini esladim. Unga qo'ng'iroq qil. Masura xolam so'rayaptilar degan jon bolam. Ha, xo'p. Iltimos, aylana ishingni. Rustam. Ha, Jafar aka. Men dadang telefonlarni olib borib ber. Xo'p, bo'ladi. Dada, siz telefonni chaqirishyapti. Kim ekan? Alo. Farruh aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzumisiz aka, yaxshimisiz? Ha, rahmat. Kim bu? Aka, men bu Mastura xolam borlar-ku. Siz bilan gaplashmoqchi edilar. Hozir beraman telefonni. Uzur, tanımadım. Adaştayız. Hop, hop. Hala, rakamı benimki adaşıp yaz verdiyiz. Yok ki, beni adaşıp vardı mı ki? Kaysa rakamda adaşken buluşu mümkün iken bulam. Ay, işlerim. İşsiz geçişi ait dersiz. İşlerim. Konum gekirer sana. Eslesem, aytama. Keyin, aytarsız bo'ldi, xo'p eslasiz. Xo'p, xo'p balam. Ketyapsizmi? Ko'rmayapsanmi? Zuhra qani? Ularni navbatchiligi endinga. Yaxshi. Mana buni olib qo'y, shart emas. Ol. Xizmatingizga rozi bo'linglar, xo'p? Rahmat.
Hala? Hala sizge olma. Hala kayırdılar. Ona kandı mazası kaçıp kaldı. Benimce ranimasiga olup çıkıp yetişti yok. Yok he? Suni jonlantirish apparatini o'chiring. Onaxonni yaqinlariga xabar bering. Keldingizmi? Chaptirchi, hozir. Assalomu alaykum. Labbay xo'jayin. Alo Jafar. Endinga to'yxonamiz bo'shmi? Hozir, hozir. Kechqurungami? Beshinda. Osh bermoqchiman. Ha, bo'sh ekan. Unda yozib qo'y. Xo'p. Tinchlikmi? Ha. Onam o'tib qoldilar. Unda ertalab 7 ga aytib qo'yaveraymi? Yo'q, ertalab bo'lmaydi. Xo'jayinlar kela olmasligi mumkin. Tushunarli. Ha, 2000 ta taklifnoma ham chiqarib qo'y. Xo'p bo'lan. Bo'p top kelarsan. Albatta boraman. Kasalxonadaman. Bo'ldi, tushundim. Assalomu alaykum, Farhod aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, dada. Taklifnomalarni chiqardim. Hamma aytganlaringizni bajardim. Yaxshi. Bo'pti, ketaver, keyin gaplashamiz. Xo'p. E, shoshma. Labbay. Taklifnoma ber. Ma, mashinani olib kel. Xo'p, xo'p, aka. Bo'pti, bor. Mana. Oshga boringlar. Qanaqangi bolasan o'zi? Oyingni o'ligi sovumasdan turib, oshga taklif qilyapsanmi meni? Bechora oying seni necha kun kutdi? Bilasanmi shuni? Onani duosini olmasdan turib hech kimning kosasi oqarmaydi. Tuppa tuzuk bola ekansan, o'zingi to'q bola ekansan, oyingni qariyalar uyiga tashlab ketasanmi? Ehtiyot qilib davolatib yurganingda ozgina bo'lsa ham yasharmidi? Ol taklif nomangni. Aka to'xtang. Nima? Aka vijdonsiz ekansiz, iflos odam ekansiz deb nasihat o'qmoqchimisan? Undan ko'ra urib qo'ya qol, ur. Yo'q aka. Kim nima desa desin, ichingizni yo vijdoningizni qiynamang. Oyingiz bilan orangizda nima o'tganini bilmadim-u, lekin sizni juda ham yaxshi ko'rardilar. Mana ularning omonati. Gapimni isboti. Ko'ring. Bola jonim. Farrux. Men seni juda yaxshi ko'raman. Men sendan xafa emasman, bolam. Sendan roziman. Seni Alloh har doim o'z panohida asrasin. Bolalaringni baxtini, kamolini ko'rish nasib qilsin, bolam. Seni juda sog'inganimdan hech bo'lmasa ovozingni eshitay deb qo'ng'iroq qilgan edim, bolam. Farrujon, sen bolaligingda yaxshi ko'rgan allangni aytib beraymi, bolam? Qo'sh beshikda umrim bolam allayo.
Qatordagi norim balamu Allayo Allah Allalarım Hoy bolsun o Allayo Allah Yürgen yülin Nur bolsun o Allayo Allah Osmondagi yıldız mı? Allah yo Allah karagende kerege mi? Allah yo Allah Allahlarım ay bulsun o Allah yo Allah. Sog'indim. Sog'indim bolam. Farruh aka, ular yana men olamdan o'tsam, doim bolamni oldida bo'laman. Buni qo'llab, balo qazolardan asrab, duo qilib yuraman dedilar. Biz bolalar onalar uchun doim bola bo'lib qolaverar ekanmiz. Bu yog'iga qanday inson bo'lishi, nima qilish kerakligini o'zi juda ham yaxshi bilasiz aka. Sanatoriy. Men ham sizdan katta bo'lsam sanatoriyalarga borib qo'yaman. Shoh va mot. Yaxshimisiz? Yaxshi. Tuzalib qoldingizmi? Mana soppa sog'man. Voy. Aytgancha, indinga tug'ilgan kunim, o'shanga qizlar bilan o'tirmoqchi edik. Seni ham do'stona taklif qilaman. Borasanmi? Xudo xolasa, boraman. Mana taklifnomang. Bu yerda manzili yozilgan. Borsang xursand bo'laman. Xo'p, rahmat. Xo'p, mayli. Ko'rishguncha. Ay yo'l bo'lsin. Qayoqqa? Navbatchiligim tugadi, uyga. Yo'g'i? Yolg'on gapirishga vijdoning qiynalmayotgan bo'lsa, bor ko'chada kutib tur. Kuzatib qo'yaman. Yo'q, siz ishingizni qilavering. Gap eshitasiz. Sherigim bor. Xo'p, mayli, to'g'risini aytsam, ana o kuni davolanib ketgan qiz bor edi-yu, o'shani tug'ilgan kuni kafega taklif qildi. Soat 8:30 bo'ldi. Shu hamma 9 yig'ilar ekanda. Menimcha Ibo xayoga shaharda ish qolmay toqqa qochib ketdimi deyman hammasi. Yo'q, hammasi qochib ketmagan. Ibolisi turibdi. Iboli qiz 9:00 yurmaydi kafe. Tushundingmi? Xo'p, mayli. Borsam maylimi? Kiyinib olib, sochlaring to'g'irlab, bo'yab olib, endi ruxsat so'rayapsanmi? Ko'ylagim uzun-ku. O'zi qiz bolani oldiga 10 ta soqchi qo'yib qo'ysang ham, qo'l oyog'ini boylab ushlab turib bo'lmaydi. Qilaman degan ishini ko'zi bilan ham qilaverar ekan. Ko'zlari ko'rib bo'lsa-chi? Xayoli bor-u, o'zida bo'lmasa qiyin. Farhod, og'ir kasal keldi. Hozir. Mayli, men ketdim. To'xta. Ha,
Yaxşı gəldiyimi? Bu sizge. Arzuma gəl bulsayım, təbrikliyim. Nəmi durubsan, yür. Mübarik. Cüm-cüm. Tika-tika. Müsikanı uçur oraya. Да, любимый. Спасибо, хорошо. Да, сплю. Ладно, спокойной ночи. Я тоже тебя люблю. Мені ям егеттім білмейді. Холамы кеге деп кеткен едім. Құлағы келе ама асып. Мені егеттім жауап берме. Кер ұрдым. Жәб омаса кәлті ерме. Jimilar. Men onam bugun meni tug'ilgan kunimga chet eldan sovg'a jo'natibdi. Hozir mana shu sovg'ani sizlar bilan baham ko'raman. Surpriz. Mana. Спасибо, у кого ты день рождения? Menikida. Bu senga. Oy, rahmat o'rtoqjon. Mana bunisi senga. Oy, rahmat. Arzimaydi. Bu esa senga. Va eng qizig'i alohida sovg'a. Men uchun qadrdon bo'lgan va meni hayotimni saqlab qolgan, meni bir umrga qarzdor qilib qo'ygan, safimizga yangi qo'shilgan dugonam Zuhraga qimmatbaho taqinchoq. Zuhra, ol. Olaqo. Zarina, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Rahmat, lekin bir inson shahrimizdan Ibohayo qochib ketdi degan edi. U ozgina adashibdi. Shahrimizdan nafaqat Ibohayo, balki vijdon, ishonch, do'stlik tuyg'ulari ham qochib ketgan ekan. Afsus, mehr oqibat, oriyat qochib ketmasidan oldin men o'zim bu joylardan ketganim yaxshi. Yaxshi qoling. Seni sovg'ingni mensimadim. Undan ko'ra menga ber. Vau, chiroyli. Vay, zo'ru. Ol bu yoqqa. Vay, bu. Sen bunaqasini taqishga hali yoshlik qilasan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Menga mana bu manzil kerak edi, adashib qoldim. Iltimos aytib yuboring bilsangiz. Keyingi ko'chadan qayrilsangiz, birinchi uy. Bu yoqdan borganimda birinchi ko'cha. Ha, o'nga burg'a. Birinchi uy. Xo'p. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Xo'p. Oho, bekorga emas ekanda. Bunaqa uyda yashaydigan qiz meni sadaqamni boshiga urarmidi? Ancha ko'nglim bosildi. Bekorga undan xafa bo'lman. Thank you.
Hazır, hazır. Assalomu alaykum. Keling. Kechirasiz. Zuhra degan qiz yoningizdagi uyda yashaydimi? Qaysi Zuhra? Shifokor bo'lib ishlaydigan. Ha. Ha, shifokor bo'lib ishlaydigan qiz meni qizim bo'ladi. U yerda emas, mana shu yerda yashaydi. Shu yerda turadi. Ha. Oyi, kim ekan? Ha, qizim seni so'rab kelishibdi. Kim? Voy! Taniysanmi bu qizni? Ha, Zarina, qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshi, tinchmisiz? Ha, taniyman, oyijon. Bu dugonam meni. Ha, unda olib kir uyga. Dugonangni mehmon qilamiz. Xo'p, kiring Zarina, kiring. Zarina, uzr, sizni kuttirib qo'ydim ha. Onam mazalari yo'q edi. Yuraklari bezovta qilgan edi. Shunga yotmasalar bo'lmasdi. Ha. A, siz bu yerda nima qilib yuribsiz? Seni qidirib keluvdim. Manzilingni ish joyini oldim. O'sha kuni seni xafa qilib qo'ydim. Uzr so'ramoqchi edim. Voy, men umuman xafa emasman. Xayolimdan ham chiqib ketgandi. Xavotir olmang, hammasi yaxshi. Yo'q. Ha, yuring, men ovqat pishirgandim. Birga yeymiz. Yuring. Xo'p, mayli. Oli. Odina, ol. O'zing pishirdingmi? Juda ham mazali chiqibdi. Rahmat. Oling, uyalmang. Xo'p. Bugun dam oladigan kunim. Uylarni tozalab ovqat pishirgandim. Endi yemoqchi edik, nasibangiz bor ekan. Uying kichkina bo'lsa ham, juda ham ozoda ekan. Men uyimni dabdalasi chiqib yotibdi. Tozalashga qo'lim tegmaydi. Agar xohlasangiz, oyimlarni dorilarini bering. Birga borib uyingizni tozalaymiz. Mayli. Mayli, bo'ldi. Oling, oling. Aytgandimi? Kel, yaxshisi hozir uy tozalovchini chaqiramiz. Hamma yoqni yaxshilab chinidek tozalab ketadi. Yo, mayli. O'zim tozalab bera qolay. Mayli. Unda pulini begona qilmayman. Mayli. Charchadim. Zarinda birinchi marta shunaqa ish qilishim. Agar xohlasangiz, keyingi safar kelib yana yordamlashib turaman sizga. Xo'p. Mayli, men ketdim. Onam kutib qoldilar. Sen o'zim kuzatib qo'yaman. Yo'q, sizdan miza olavering. Ko'cha to'la transport, o'zim yetib olaman. Bo'lmasa mana buni ol. Ma. Voy. Bu nima qilganingiz? Axir boya kelishdik-ku pulni begona qilmaslikka. Iltimos, unaqa qilmang. Meni majburlamang. Men ololmayman. Oyini dorilarga yashatarsan? Qiziqmisiz? Oyimni dorilari yetarli. Agar oyim bilib qolsalar, xafa bo'ladilar. Unaqa men iltimos. Do'stim bo'lsang olasan. Meni majburlamang. Unaqa qila olmayman.
Mayli. Hozir sen pulni olasan-da, ko'chani boshlab machit bor. O'sha yerga tashlab qo'yasan, shunchalik halol bo'lsang. Bu nima deganingiz? Meni dadam har doim hamma narsani pul bilan sotib olgan. Bundan keyin ham sotib oladi. Odamlarga har doim o'tkazib qo'ygan qizim. Mana shunda ulardan tiling uzun bo'ladi. Hech kimga bosh egmaysan deb o'rgatgan bizga, tushundingmi? Ol. Meni rahmatli dadam esa, qorning och bo'lsa ham, kiyiming yirtiq bo'lsa ham, birovga tobe bo'lma. Qattiq non yesang yegin-u, birovga qaram bo'lma derdilar. Shunda boshingni mag'rur qilib ko'tarasan derdilar. Menga faqat sizdan do'stlik kerak edi. Boshqa hech narsa kerak emasdi. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsiz. Rahmat, yaxshi. Siz bilan gaplashib olsak bo'ladimi? Keyin mana bu ortiqcha kiyimlar bu yerda turmasin. Senga pulini olib kelgandim. Karvon narxi ko'tarilib ketganiga so'mda olib kelgandim. Keyingi oy qo'shib beraman. Oyda oxirida joyni topshirmoqchi edingiz-ku? Mayli. Boshqa odam topgan bo'lsa, men topshiraveraman. Bo'lajak kelin bola yaxshi yuribdimi? Bilmayman. Bir-birimizga to'g'ri kelmas ekanmiz. Bunday o'ylab qarasam, o'zingdan yaxshi yo'q ekan. Qo'y, artistlik qilmay. Ertak to'qimay. To'g'ri aytasan. Seni ko'p aldagani uchun menga ishonmasliging tabiiy holat. Mayli. Men bora qolay. To'xtang. Ha? Do'konlardan ijara pulini yig'ib chiqishim kerak. Rostdanmi? Vaqtingiz bormi? Ha, bor. Ketdik? Ketdik. Aldamayapsizmi? Yo'q. Hozir. Bilasanmi, erkak kishining or nomusini kim ushlab turadi? Turmush ortog'i yoki uni sevgilisi. Ikkalamizning munosabatimizga seni qarashing jiddiymi o'zi? Ha. Meni bo'lajak turmush ortog'ing sifatida ko'ra olasanmi? Bunda o'zingni yig'ishtirib ol. Gapimni ikkita qilmagin. O'zingni o'rningni bil. Men o'zim o'rnim bilan. Bilasan, men seni hayotingda ishongan tog'ing bo'lishni xohlayman. Qanaqa qiyinchilik boshingga tushsa ham, menga suyanishingni istayman. Agar aytganlarimni qilish, bajarish qo'lingdan kelmasa, yig'ishtirib qo'ya qolinglar unda. Yo'q. Meni kechiring. Siz yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman.
Yana qizlarga gap aytyapsizmi? Yo'q. O'zi menga qarayapti. Men turibman. Ochiq havoda. Ja qizlarni o'rashga ustasiz-a? Bilasan-ku, bundan osoni yo'q men uchun. Pulni ham juda yaxshi ko'rasiz-a? Pulni kim yomon ko'radi? Shunday insonlar ham bor. Unaqasi qizil kitobda ham yo'q. Rostdan ham shunaqa qiz bormi? Uni hatto ko'ra olmaysiz ham javob. Kim u? Meni dugonam. U har qanday vaziyatda ham do'stlikka xiyonat qilmaydi. Yana o'sha eski gapni boshladingmi? Mahkalating. Men ketdim. Shu paynetni sizga sovg'a qilishim xohlaysizmi? Ah! Mengami? Evaziga men aytgan qizni bortchingiz bilan o'raysiz va uni og'ir vaziyatda poylab, unga pul berayotganingizda ustiga meni chaqirasiz. Rozimisiz? Voy passavaku bu qamalib ketaman, jinnimisan? Hech narsa bo'lmaydi, shunchaki men uni o'z ko'zim bilan ko'rmoqchiman. Iltimos, yo'q demang. Ko'ngling bosilmayaptimi deyman? Ko'nglim bosilmayapti. O'zim ko'ngling bosmayman. Hech sen bosolmaysiz ko'nglimni. Rozimisiz? Sen uchun roziman. Yonimda bo'lsang, bas. Paynet uchun. Ha. Unda makalting. O'zi allaqachon qamalib ketishingiz kerak edi. Men. Assalomu alaykum. Sultonova. Sultonova, sizga maoshingizni bera olmayman. Nimaga? Uy to'lovlarida 2 milliondan ortiq qarzingiz bor ekan. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Biz har doim uy to'lovlarini vaqtida to'lardik. Bilmadim. To'lovlaringizni to'lamasangiz, oyligingizni bera olmayman. Maoshingizni qarzingizga o'tkazib yuboraman. Yoki ertaga hamma to'lov qog'ozlarini olib keling. Mayli. Payne shunchalik tez menga tegadi deb o'ylamagandim. Ha. Nima bo'ldi? Tanishdinglarmi? Tanishishga ham ulgurmadim. Uy to'lovlaridan katta qarzi bor ekan. Shuning uchun bugun maoshini ola olmadim. Pul so'rab, yordam so'rab bormagan joy qolmadi. Ertalabdan beri orqasidan yuribman. Endi esa seni oldinga pul so'ragani ketyapti. 5 daqiqada yoningda bo'ladi. O'! Rahmat. Bo'pti jonim. Kim u? Men, Zarina, men Zuhraman. Voy, Zuhra, nima qilib tursan, kir. Yaxshimisiz, Zarina? Yaxshimisan? Rahmat. Yaxshi keldingmi? Kir uyga. Men sizni ko'rgani kelgan edim. Oyog'ingni eshita tez kir. Yaxshi keldingmi, Zuhra? Ha, rahmat. Tushvara pishirgandim. Qoz kelaman. Uf.
Ertalab chichvara pishirgandim. O'tgan safarga ovqatim sizga yoqqandi-ku. Shunga ilinib olib kelgandim sizga. Qalichlik qilmagandirsiz, a? Yo'q hali. Uzoqdan menga olib keldingmi? Yo'q, uzoq emas, ishxonam yo'li-yu. Ko'p pishirgandim, qo'shnilarga ham berdim. Ko'nglim sezgandi och o'tirganligingizni. To'g'risini aytsam, siz tomog'imdan ham o'tmadi. Rahmat. Mayli, men bora qolay. Bir ruvga kelgandim. To'xta ketyapsanmi? Ha, hali kelaman uy tozalagani aytgancha. Boshqa hammasi joyidami? Ha, joyida. Siz yeb oling sovumasidan. Men ketdim. Menga boshqa ishing yo'qmi? Yo'q, to'g'risini aytsam, tezroq ishxonaga borib maoshimni olishim kerak. Uy to'lovlari bo'yicha tushunmovchilik bo'lib qolgandi. Tezroq maoshimni oling. Qaytgancha maoshimda nima olib beray sizga? Ko'zmasligi uchun ko'zmuchoq olib beraman. Mayli, men ketdim. Yeb oling, sovib qolmasin. To'xta. Yo, avara bo'lmang, kuzatish shart emas. Ketdim. Qo'llaring dard ko'rmasin bolam. Rahmat oyijon. Oyijon, operatsiyaga rozilik bermasangiz bo'lmaydi. Ortiq qiynalib yashashingizni xohlamayman. Yana boshladingmi qizim? Yo'q, men xohlamayman. Xohlamayman. Umuman og'risiz o'tar ekan, men surishtirdim. Yo'q. Yuragingizga quvvat beruvchi apparat qo'yilsa, ancha qiynalmasdan yashayverasiz, oyijon. Uy bolam. Men hammasini gaplashdim. Hindistondagi doktorlardan eng yaxshisi sizni operatsiya qilar ekan. Zuhra bolam, u yerga borib operatsiya qildirish qanchaga tushishini bilasanmi? Oyijon, uyimizni yarmini sotsak yetarkan. Voy. Ishing joyidami bolam? Nimalar deyapsan? Nima, uy insondan azizmi oyijon? Undan ko'ra o'sha pulga seni chiroyli qilib uzatsam bearmon ketaman bolam. Oyijon, menga sizsiz hech narsa tatimaydi. Ancha yaxshiman bolam. Mana ko'rib turibsan-ku. Tetik-tetik gapiryapman. Xudo xolasa uzoq yashayman. Xo'p deng oyijon. Qo'ysang-chi o'sha operatsiyani. Yo'q. Xohlamayman. Bolajonlarim, hali yaxshi bo'lib ketib, senlarni baxt saodatlaringni ko'raman bolam. Bolajonim, bolajonlarim. Mana shu dorilarni bolangizga ichirmasangiz bo'lmaydi. Iltimos, arzonroq dori yozib bering. Imkoniyat boricha arzonroq dorilar yozib bering. Mumkinmi? Assalomu alaykum, ha, kiravering. 20 kunlardan keyin shu dorilarni sotib olsam maylimi? Hali maosh olganim yo'q. Yo'q. Kasallik avj olib bo'lgan. Kechiktirsangiz ahvoli yanada og'irlashishi mumkin. Erim ham chet elga ishlagani ketgan. Bir tin jo'natmaydi menga. Men ayol kishiman. Qayerdan olaman shuncha pulni? Men bilaman sizlarni. Dorixona bilan kelishib olgansizlar. Faqat qimmat dorilarni yozib berasizlar. Agar iloji bo'lganda oddiyroq dori yozib bergan bo'lardim. Lekin siz hozir umuman noto'g'ri gap gapiryapsiz. Men bilaman sizlarni, xudodan umuman qo'rqmaysizlar. Unaqa-da men xola. Besh qo'l baravar emas-ku, bula ham o'g'lingiz tuzalib ketishini xohlaydi. Men qayerdan olay shuncha pulni? Tilanchilik qilaymi? Yo, ne unaqa deysiz, xola? Men qarang, shu dorilar ichsa tuzalib ketadimi o'g'li? Ha, xudo xolasa. Ro'yxatni beringchi menga. Yuring opa, o'zim olib beraman. Shart emas, ovora. Behasil, yuring. Senim nechagacha ishlaysiz? 5 gacha. Bo'ldi, men kelaman. Xo'p, yuring. Ah.
Ha, senim, ketyapsın mı? Assalamu alaikum. Yaxshi yuribsiz mi? Nimaga kelmadingiz? İşim çıkıp kaldı. Şunga borib kelyapman. Mayli, ertaga kelarman. O'zi qayeringiz og'riyapti? Shu desiz, o't pufagim. Ah, to'xtang. Xohlasangiz, men sizga dori yozib beraman. Yaxshi yordam beradi. Mana. Agar og'riq qolmasa, kelsangiz o'zingiz qildiramiz. Rahmat sizga. Ha, aytgancha rahmat sizga. Boyagila sizga begona bo'lsa ham yordam berdingiz. Katta rahmat. Ularni birini onammi, ikkinchisini ukam o'rniga qo'yib ko'rdim. Qani edi, men ham imkoniyatim bo'lganida hamma kasallarga yordam bergan bo'lardim. Qani endi, menga sizni kuzatib qo'yish imkoniyati berilganda edi. Yo'q, yo'q, yo'q. Rahmat kerak emas. Avtobus bor, keladi. Xo'p, mayli. Ehtiyot bo'lib yetib oling. Mayli, yaxshi qoling. Xo'p. Xayr. Zuhra. Voy, Zarina, qalaysiz? Yaxshimisiz? Qalaysan? Yaxshi. Yaxshimisan? Rahmat. Sog'lig'ing yaxshimi? Rahmat. Ishlab charchamayapsanmi? Seni bir ko'rib ketay dedim. Ah, yo'g'ay. O'zim ham qo'ng'iroq qilmoqchi edim shu kunlarda. Kimga qarayapsan? Ana, u tentakkami? Nimaga tentak deyapsiz? Tuzuk bo'lsa daraxtga chiqib oladimi? Qara. Kechirasiz. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Buncha chiroyli gullar. Rostdan ham chiroylimi? Ha. Bilasizmi, Zuhra? Siz yozib bergan dorilarni ichib qarang. Tuzalib ketdim. Bir kunda-yu? Ha. Umuman olganda bu dorilar emas. Sizning mehringiz va chiroyli ko'zlaringiz davoladi meni. Mana bu gullar sizga. To'g'risini aytsam, ololmayman. Undan ko'ra oyizga bera qoling. Ol. Ataylab senga olib keldilar. Yo'q. Ha, oling. Dugoningiz ham aytibdilar, oling deb. Bunaqa chiroyli gulni hayotingda u kim bergan bo'lsa senga? Unda menga nasib qilgan ekan. Dunyodagi eng chiroyli gullar. Siz uchun. Ol. Ola qoling. Osinchi, Zuhra. Yo'q. Bering, unda o'zim ola qolaman. To'g'risini aytsam, menga yoqib qoldingiz. Meni niyatim jiddiy. Hech qachon qizlarning ortidan yurmaganman. Raqamini so'ramaganman. Sizning raqamingizni ham so'ramayman. Chunki muhabbatim ramzi bo'lgan gullarni olmagan qiz menga raqamini bermasligi aniq. Lekin o'zim raqamimni beraman. Qancha kerak bo'lsa, shuncha kutaman. Xo'p. Esingizdan chiqarib qo'ymang meni. Uzr. Hayajonlandim. Mayli, sog' bo'l. Gullarni berib qo'yarsizlar, mayli. Sendan xafa bo'lib ketdim menimcha. Gullarni olib meni qutqardingiz. Chiroyli bola ekan-a. Uni rad qilmasang bo'lardi. Ustiga ustak ko'rinib turibdi. Juda ham boy bola ekan. Meni qaylig'im bor. Undan boymi? A, ko'rinib turibdi-yu, yeganing oldingda, yemaganing ortingda bo'ladi. Bilyapman, juda ham saxiy yigit ekan. Kecha ham guvohi bo'ldim. Esingni yig'va. O'sha yigitni qo'ldan chiqarma. Hamma aytganingni qiladi. Bundan ortiq yana nima kerak senga? Menga aytganimni muhayyo qiladigan inson kerak emas. Meni mahkam ushlaydigan, boyligi bilan emas, toza qalbi bilan hayratlantiradigan inson kerak. Bilasizmi, insonni umuman qiz bolani boyligi nimada? Uni ibo hayosida. Meni qaylig'im doim mana shu boylikni saqlab qolishga harakat qiladi. Agar men bu gullarni olganimda, qaylig'imni menga bo'lgan ishonchi singan bo'lardi. Mayli, menga butun umr gul bermasin. Lekin begonalardan gul olgandan ko'ra, uni gullarini butun umr kutganim yaxshi. Zuhra.
Qara bog'imizda juda ham chiroyli gullar ochilibdi. Ataylab sen uchun guldasta yasab keldim. Mana ol. Yoqmadimi? Yo'q, yoqdi. Ol. Suv bo'yich bo'lgan, xo'p. Gullarni ham suvga solib qo'y. Bo'pti. Kim bu? Qaylig'im. Men tarafga qaramadi-ya. Mana qizim. Senga nima olib keldim? Zara do'konini eng qimmatbaho ko'ylagini ataylab sen uchun sotib olib keldim. Dadasi, do'kondagi sotuvchi qiz ko'ylaklarni ushlash mumkin emas deganda eng qimmat ko'ylagingni ko'rsat, o'shani sotib olaman deb popladingiz-da. Sotuvchi ham o'shani turib tursin. Kerak bo'lsa o'sha do'konning xo'jayini ham oyim bilan meni mehmonxonagacha kuzatib qo'ydi. Ha, ayniqsa Eyfel minorasidagi restoranning oshpazichi, a? Bizni taomlarimizni yeyish uchun odamlar bir haftalab navbatda turadi degan esingizdami? Sizning sharofatingiz bilan bir hafta faqat biz uchun taom pishirishdi. Bu gaplarni qo'ysang-chi. Hattoki Fransiyaning aeroportidagi esingdami? Ularni eslamasa man bo'ladi. Ha, onasi. Bir haftadan keyin uyimizga usta tushiraman. Yo. Ta'mirlaganimizga bir yil ham bo'lgani yo'q. Baraka topku. A Parijda mehmonga bordik. O'sha uy esingda bormi? Ha, esimda. Mana shu uyni buzib, xuddi shunday qilib ko'taraman. Bo'lmasa, ko'nglim joyiga tushmaydi. Bo'ldi. Bo'ldi. Doim boyligingizdan maqtanasiz. G'ururlanasiz. Lekin hayotingizda biror marta siz pul berganingizda rad etgan insonni ko'rganmisiz? Bunaqa odamni ko'rmay bu dunyodan o'tib ketsam kerak. Chunki boshida o'zini halol insofli qilib ko'rsatgan odam bergan yordamini rad etishi mumkin. Lekin payt kelib seni yordamingga muhtoj bo'lganda kerak bo'lsa tiz cho'kadi. Chunki hamma narsaning davosi bitta. O'shanda uni iymoni ham yordam bera olmaydi qizim. Sizlar meni hech qachon tushunmaysizlar. Zarina. Hop. Oyi. Oyi, sizga nima bo'ldi? Oyijon, oyijon, oyi. Adina. Oyi. Oyi, nima? Tez yordam chaqir, tezroq bo'ladi. Sumkamapti. Oyi. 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 O'zingiz oching, oyi. Oyi. Oyijon. Adina, bosib olibdi. Alo, Navbahor ko'chasi 52-uyga tezroq yetib keling. O'zingiz oching, oyi. Oyijon. Nima gap? Zuhra, senga oldin ham aytgandim. Onangni asrab qolishni birgina yo'li, uni yuragiga quvvat beruvchi apparatni sun'iy yo'l bilan o'rnatish. Aynan oyini kasalligi bo'yicha bu kardioverter implanti faqat Hindistonda o'rnatiladi. Hozir ahvollar qalay, yaxshimi? Sun'iy yo'l bilan ushlab turibmiz. Hech kim tushunmasa ham sen meni tushunishing kerak, Zuhra. Axir shifokorsan. Hindistongacha yetib boradilarmi? Baxtimizga doktorni o'zi Toshkentga keldi. Sen harakatingni qil. Qarindosh urug'lar bilan gaplash. Ertaga armon bo'lib qolmasligi uchun kerak bo'lsa uyini ham sot. Doktor ketib qoladigan bo'lsa Hindistonga olib borishga majbur bo'lasan. Hozir. Mana hozir.
Assalomu alaykum, valik. Yaxshimisiz, kene? Tinchlikmi, Zuhra? Erkin aka uydami? Uydami, uydami. Tinchlikmi, Zuhra? Ishida ishim bor edi. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Mazalari bo'lmayapti. Dadasi qarang. Nima gap, tinchlikmi? Assalomu alaykum, qarang. Kel, Zuhra. Assalomu alaykum, Erkin. Va alaykum assalom. Haligi sizlar tarafdagi uyimni yarmini sotmoqchi edim. Ya, xo'sh qancha? Shu 20 ming bersangiz yetadi bizga. 20 ming? Ha, 20 ming. Ya. 5 ming beramiz. Ha, onasi. Axir o'tgan yil uyimizni ko'rib, shu sizlar xohlagan narsa sotib olaman degandingiz-ku siz. O'zimga so'ramayapman. Onamning yuraklari kasal. Operatsiya qilmasak bo'lmaydi. Juda ham yuraklari yomon bo'lib qolgan. Iltimos, Erkin aka. Tushunaman. Operatsiyaga deyapman-ku. Iltimos, Erkin aka, tushuning ahvolimni. Onamning mazalari yo'q. Xo'p. Xolasing. Bu tilli uyinga 10 ming beramiz. Pul naqd. Kenayi. Hech bo'lmasa menga kerak pulni bering, iltimos. Kenayi, o'zingizlar boshqacha gapirgan edinglar o'tgan yili. Voy, Zuhraxon. Zuhra. Ketib qoldi-yu. Qaytib keladi. Qo'y bor. Aytgan narxiga olsangiz yaxshi bo'lardi. O'zi to'r barobar arzon aytyapti. Boshqa mijoz topib, keyin qimmatga sotib olsa nima qilamiz? Menga qara. Hozir kallasi joyda emas. Yarim soatdan keyin o'ziga kelib qolib, rozi bo'ladi. Shunda hammayla. Savob uchun ozgina qo'shib beramiz, ha? Ha, o'g'lim? Ha? Dadasi, yaxshi bo'lardi shu hovlini olsak. Keyin buzardik-da, u yoqqa katta qilib qurardik. Mayli, biz albatta yordam berishga harakat qilamiz. Kasallik varaqalarini olib keling. Barchasini yig'ishtirib olib keling. Biz ularni ko'rib chiqamiz. So'ng navbatga qo'yib, homiylarimizga murojaat qilamiz. Lekin bu 1-2 kun ichida hal bo'ladigan ish emas. O'zingiz ham shu sohada ekansiz. Meni to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Lekin tushunyapsiz meni. Bu kishi o'lib qolishi mumkin. Yordam. Men yo'q deyotganim yo'q. Biz harakat qilamiz. Siz kasallik varaqalarini olib kelavering. Rahmat. Omon bo'ling. Men sizga pul bering desam, o'rniga gul berib o'tiribsiz. Yo'l shunaqa. Menga hayotda gul sovg'a qilmagandingiz. Seni yo'ling boshqa. Ya'ni 2 kundan keyin o'zi qo'ng'iroq qiladi. Adashib qo'ng'iroq borsa ham ishlanadi. U sizga hayotda qo'ng'iroq qilmaydi, chunki yigiti bor ekan. Yigitim bor deganlarni ko'pini ko'rganman. Boshlandi. Hoz to'xtab tur. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zuhraman. Zuhra? Qaysi Zuhra? Anavi kasalxonadagi shifokor Zuhraman. Zuhra? Zuhra. Ha, tanidim sizni. Gaplashing. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Bilasizmi, bitta iltimos bilan qo'ng'iroq qilgandim. Eshitaman sizni, Zuhra. Onam og'ir yotibdilar. Yo'q-e, nima bo'ldi? Menga pul kerak edi. Uyimni sotmoqchi edim. Arzon baholashdi. Shunga siz ola qoling demoqchi edim. Menga kerak pulni bersangiz bo'ldi. Ha, bilasizmi? Sotmay turing. Ko'chada qolib ketasiz. Sizga qancha pul kerak bo'lsa, beraman. Qayerdaligingizni ayting. Men markaziy shifoxonadaman. Bo'ldi, boraman. Menga 20 ming kerak. 20 ming? Ha, beraman. Bo'ldi, beraman. Yarim soatda yetib boraman. Xo'p, bo'pti, sog' bo'ling, xotiramay. Boraman. Alo, eshitaman. Alo? Dukonda joy yaxshimisan? Yaxshimisiz, Zarina? Tushimga kiribsan. Oyim kasalxonaga tushib qoldilar. Nima?
Qachon? Bugun. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir yetib boraman. Payningiz menga. Ketdik. Yuring. Bo'ling. Ahvolingizni yaxshi tushunib turibman. Bu kasallik dunyoda keng tarqalgan. Bu xod ziyada bemar he, treatment kelyer, lekin unki pas itna peysa nehi. Bu kasallik bilan kasallanganlar soni tobor ortib bormoqda. Lekin moddiy tarafdan qiynalib qolishgani tufayli ular davolanisha olmaydi. Me hospital tarafsi, meri tarafsi sari expenses minus karunga. Klinika tomonidan qilingan xarajatlarda yordam bera olishim mumkin. Lekin dori-darmon va texnika uchun o'zingiz to'lov qilishingiz kerak. Mujhe maaf kijiye. Uzr so'rayaptilar. Sizdan xafa bo'lishga meni haqqim yo'q. Faqat bitta savol. Nech kun bu yerda bo'lasizlar? Tomorrow flight kabi? Kal suba hamara flight he. Ertaga ertalab uchib ketishar ekan. Rahmat. Shukriya. Bo'ldimi? Uyodan bu yoqqa yugurasan, xavotirdasan nimadandir? Zuhrani oyisi juda ham og'ir kasal. Nima? Operatsiyaga pul kerak. Oyisi xavotir olmay, men shu pulni topishim kerak. Bo'lam, to'xta. Shoshmay tur. Mana bu narsalarni ozgina bo'lsa ham zo'ra foydasi tegsa, ol buni ham. Qo'shasan. Nima qilyapsiz, oyi? Bu dadam rahmatlidan sizga esdalik qolgan-ku. Bo'lam. Oltin odamdan azizmas. İloyim tuzalib ketsinlar. Bora qo bola. Rahmat. Nima bo'ldi? Pul topdingmi? Hozir bitta tanishim pul olib kelish kerak. Ozgina kutib turaylik. Ana, olib kelyapti. Bering bu yoqqa. Zarina, bu meni pullarim. Tushunmadim. Nima bo'lyapti o'zi? U yerda axir odam o'lyapti. Imkoningiz bo'lsa yordam bering, singlim. Mayli, beraman. Faqat mendan hech kim yordam so'ramayapti-yu. So'ra, beradi pulni. Tinchlikmi, nimalar bo'lyapti, Zuhra? Dugonajon, senga pul kerakmi? Zarina. Menga pul ber, iltimos. Pul kerak menga. Iltimos. Do'stjon. Unutma Zarina, iltimos. Onang uchun. Do'stjon. Do'stjon. Shu hamma kerakli pullarni olib keldim. Operatsiyaga tayyorgarligingizni ko'ravering. Bu yoqqa hammasi yaxshi bo'ladi. Qani ketdik. Vaqtimiz qolmadi.
Sen xavotir olma. Oyin xudo xolasi tuzalib ketadi. Bo'la qolaydi. Yur, yur, yur. Xo'jayin, nimaga tanimagan odamga shuncha pulni berib yubordingiz? Balki u sizni aldagandir. U yigit yolg'on gapirmaydi. Agar u yolg'onchi bo'lganda, meni onam kasal deb yozgan bo'lardi. Kim onasi bo'lsa ham, tirik bo'lsa bo'lgani. Ona baribir ona ekanda. Men yetmagan baxtga ular yeta qolsin. Haydi. Bugün onamga ruxsat berishdi. Yo'q, ha. Juda ham xursandman. Xursandman, unda yaxshi bo'pti. Sizdan bo'lgunimcha qarzdorman. Sen meni qarzingni amallab buzarsan, lekin onalarimiz oldidagi qarzimizni hech qachon uzolmaymiz. Ha, aytgancha, o'sha kuni olib kelgan sumkangiz bor edi-yu, o'shaning ichidan mana bu ziraklar chiqqandi. Mana. Ha, aytgancha, o'sha kuni pul qidirib hamma joyga borganimda vaziyat juda ham og'ir bo'lib qoldi. Oyim qo'llaridan kelgan yordamini berdilar. Rahmat ularga. Ularga qaytarib beraman. Uzgan bor edi. Ha, mana o'ziga aytgancha. Ber, oyimlarga qaytarib beraman. Yo'qolmasin deb qo'limga taqib olgandim. Lekin yechilish qiyin ekan. Yes. Yechi. Yes, yes. To'xta. Ha. Menga turmushga chiqasanmi? Ha. Nuzi o'zingni xola qolsin.